Assalomu alaykum, assalomu alaykum do'stlar. Xudo xolasa yana sizlar bilan g'oyibona ko'rishib turganimdan xursandman. Do'stlar, Xudo xolasa bir darvozamizni sizlar bilan bir baham ko'radigan maqsadda bitta issiq tandirdan chiqdi desa ham bo'laveradi. Bir ajoyib darvozamiz chiqdi o'sha high-tech uslubda. O'zgacha dizaynda albatta darvozamizni bir qator обзор ini qilib beradigan maqsadda sizlarga Xudo xolasa darvozamiz qisqacha обзор qilib beraman. Zerikib qolmaysizlar degan umiddaman. Videomiz albatta manfaatli bo'ladi. Oxirigacha ko'rsalaring, kimga shunaqa darvoza kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, layk tugmachalarini bosib qo'yasizlar, do'stlar. Xo'p, bo'lmasam darvozamiz haqida qisqacha ma'lumot berishni boshladik. Xo'p, do'stlar, ko'rishlaring mumkin, high-tech uslubda. Bu ko'rinishda oddiy darvozaga o'xshaydi, lekin darvozamiz ikki qavatli шумка li o'sha full variantda bo'lgan desa bo'laveradi. Darvozamizni ko'rishlaring mumkin. Xo'p, yondorlarimizni ko'rishingiz mumkin. Yondorlarimizga 8ga 8 profil ishlatganmiz ikkilik стенка da. Xo'p, to'qima profillarimiz, to'qima profillar ko'rishingiz mumkin. Choklarga ham bitta e'tibor bering, choklarga краска lar ham ideal darajada, shu грунтовка hamma holatini joyiga qo'yilgan, Xudo xohlasa. Грунтовка largacha sepib, darvozani ideal qilib матовый ko'rinishda qilganmiz. Xo'p, profillarimiz 6 ga 4 стенка, darvozamiz 6 ga 4 profillarimiz hammasi 1,5 стенка da. Yaqinroq kelib olsangiz, mana e'tibor bering, darvozamizga полный mana vibralarni aylantirib, darvozamiz vibra aylantirib, ikki лист larimizni vibraga o'tirgizganmiz. Bu joylarga o'sha нержавейка larni berib, Xudo xohlasa bu joylarga ruchka desangiz, ruchka ham qilib beraveramiz. Нержавейка lardan jilo berib, o'sha нержавейка ni sarig'i ham, gold i ham bor, qorasi ham bor. Xo'p, har xil vibri bor albatta, aloqa chiqsalar qilib beraveramiz. Darvozamiz, xo'p, tepa qismini сквозной qilishgan, tepa qismini сквозной qilib, o'sha xonadonni egasi talabiga qarab сквозной qilib berganmiz. Hop, darvozamiz orqa tomonini ham bir qator ko'rsatib o'taylikda. Darvozani orqa tomoni mana. Orqasini ham полный tekis qilib ошибка qilib bergan. Darvoza ikki qavatli шумка li variantda bo'lgan. Darvozamiz ikki qavatli шумка li variantda bo'lgan. Xudo xohlasa darvoza чётко chiqqan. Aloqaga chiqaverasizlar. Bu joylarga ручной qilamiz. Центр замок desangiz, центр замок ham qilib beramiz, lekin xizmat qiladigan shu narsa. Центр замок 1 yil, 2 yil, balki 5 yilda tirs etib o'tib ketib qolsa, ish ko'rsatib qolsa, keyin yana bizni anaqa qilishingiz mumkin. Befoyda расход, biz boramiz. Misol uchun bekorga hech kim qilib bermaydi albatta. Asosan shunaqa og'ir darvozalarimizga qo'l oddiy o'sha ручной qilib beryapmiz. Ko'proq o'zimiz tavsiya qilamiz, ручной qilib, чётко chiqadi Xudo xohlasa. Xo'p, darvozamiz narxiga keladigan bo'lsak, darvozamiz narxi, bu darvozamiz Andijonga заказ ga bo'lgan, Andijonni o'sha Paxtabotiga o'nmaydi, Xudo xohlasa bugun yuklanadi, chiqib ketadi. Darvozamiz kvadratiga keladigan bo'lsak, shu darvozamiz vodiy bo'ylab доставка установка si bilan 850 ming so'mdan qilib beramiz. O'sha full variantda ikki qavatli шумка li variant qilib. Xo'p, boshqa viloyatlarga Samarqand, Jizzax, Xorazm farqi yo'q. Qaysi viloyat bo'lishidan qat'iy nazar 900 ming so'mdan доставка установка sini qilib beraveramiz shu darvozamizni. 900 ming so'mdan. Kimga shunaqa darvoza kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, do'stlar. Darvozaga bitta baho berib qo'yinglar. Xo'p, keyingi darvozalarimizni tanishtirib o'tamiz. Xo'p, do'stlar, buni oxirida ko'rsatib o'taman, Xudo xohlasa, o'sha shu 130 ming so'mni aksiya qilib qiynalgan oilaga degan darvozam shu darvoza bo'ladi. Xo'p, keyingi darvozamizga keladigan bo'lsak, bu darvozamizni aksiyaga qo'yib yuborganmiz. Bu darvozamiz ko'rishlaring mumkin. Yo'q, eniga 367, bo'yiga 360 bo'lgan darvozamiz. Darvozani ko'rishlaring mumkin. Qo'l mehnat, ручной работа darvoza. Xudo xohlasa darvoza o'ta ideal ishlangan. Bu joylarga нержавейка lardan jilov bergan. Tepa qismi 60 sm o'sha сквозной qilganmiz darvozamizni. Yondorlarimiz швеллер da, taglarimiz швеллер da bo'lgan, отдельный калитка li bo'lgan darvozamiz. Xudo xohlasa darvozamiz 1 kvadrat metr заказ ga bo'ladigan bo'lsa, shu darvozamiz 1 million 200 ming so'mdan 1 million 500 ming so'mgacha qilib beramiz. Заказ ga bo'ladigan bo'lsa. Aksiya qilib 1 million so'mdan размер ingizga tushsa, olib ketaverasizlar joyida, Xudo xohlasa. Hop, keyingi darvozamizga keladigan bo'lsak, keyingi darvozamiz lazerli fason darvozamiz. Ko'rishlar mumkin, darvoza Xudo xohlasa o'ta чётко chiqqan. Buni ham yondorlari швеллер dan bo'lgan, taglari швеллер dan bo'lgan. Profillarimiz hammasi 1.7 стенка da ikki qavatli variantda bo'lgan darvozamiz. Ikki qavatli variantda bo'lgan. Hop, eniga 355 bo'lgan darvozamiz, bo'yiga 330 bo'lgan. 355 ga 330. Bu darvozamizni ham bomba narxda aksiya qo'yib yuborganmiz. Заказ ga shu darvozalarni 1 million 300 ming so'mdan 1 million 600 ming so'mgacha chiqadi заказ ga. Tushuntirib o'taman, bir ikki kishi telefon qilyapti, mana shunaqa aksiya qilibsiz-u, a 950 ming so'mdan debsiz. Размер ingizga tushsa, 950 ming so'mdan gapga javob berib yuboraman. Darvoza ideal. Kelib, joyiga kelib, локация tashlab beraman, kelib yoqtirib olib ketishaveradi. Shu darvozani 950 ming so'mdan aksiya qo'yib beraman. 355 ga 330 darvoza. Kimdir размер iga tushib qolsa, 950 ming so'mdan kelib olib ketaveradi. Заказ ga bo'ladigan bo'lsa, 1 million 300 ming so'mdan 1 million 600 ming so'mgacha o'sha materiali 2 qavat, 3 qavatli full variantda, misol uchun, materiali 108 emas, ikkili стенка deyishadigan bo'lsa, narx navosini xudo xohlasa gaplashaveramiz. Hop, keyingi darvozamiz keladigan bo'lsa, keyingi darvozamiz скромный darvoza, soqqali fason darvoza deyiladi. Bu darvozamizni ham aksiya qo'yib beraman. Bu darvozani ham aksiya qo'yib beraman. Bu ham shu ikki qavatli шумка li variantda bo'lgan, xudo xohlasa darvoza. Ko'ryapsizlar, mana. Ichiga ketgan to'qima profillar ham hammasi qalinda bo'lgan. Profillar ham hammasi qalinda. Darvozani eniga 3,5 metr, bo'yiga 3,5 metr bo'lgan darvozamiz. Eniga 3,5, bo'yiga 3,5. Bu darvozani vodiy bo'ylab 900 ming so'mdan olib ketishaveradi, xudo xohlasa. Доставка sini qilib beramiz 900 ming so'mdan. Olib borib установка sini qilib beramiz. Bo'lsa sizlarga bo'lsa, xalqqa bo'lsin. 900 ming so'mdan olib ketishaveradi darvozani. Ikki qavatli шумка li variant. Размер ingizga tushsa bo'ldi. 3,5 ga 3,5 darvoza. Ko'rishlaringki, shu darvoza kelib, ko'rib, joyida pul sanab olib ketishaveradi. Xo'p, keyingi darvozaga o'tadigan bo'lsak, keyingi darvozamiz. Bu darvozani misol uchun заказ ga qiladigan bo'lsak, заказ ga qiladigan 1 kvadrat metrini 1 million 200 ming so'mdan 1 million 400 ming so'mgacha qilib beramiz. Ikki qavatli, uch qavatli variantda. Bir qavatli variantda ham chiqadi u darvoza, 1 million so'mdan qilib beramiz. Xo'p, bu darvozamiz afsona fason, ikki qavatli variantda chiqadi bu darvoza ham. Bir qavatli variantda chiqmaydi. Nimagaki, orqasidan лист bosamiz, ikkinchi qavati ko'pchilik so'rayapti-da, ikki qavatli qilsa bo'ladi, bir qavatli qilsa bo'ladi. Yo'q, bir qavatlisi chiqmaydi buni. Xo'p, darvozamiz bu ham aksiyaga qo'yilgan. Kimni xonadoniga tushsa, aloqa chiqsin, xudo xohlasa o'rnatib beraveramiz. Eniga 390, bo'yiga 360 darvoza. Eniga 390, bo'yiga 360 darvoza, ko'rishlaring mumkin. Kimni xonadoniga tushsa, xudo xohlasa 950 ming so'mdan olib borib установка sini qilib beraveramiz darvozani. Ishonaveringlar. Agar заказ ga bo'ladigan bo'lsa, 1 million 300 ming so'mdan shu fasonlarimiz. 1 million 500 ming so'mgacha kvadrat metri. Mana shu darvozani olib borib установка qilib beraveramiz 950 ming so'mdan. Eniga 390, bo'yiga 360 darvoza. Maza qilsin xalq. Xo'p, keyingi fasonimiz ne klasslik, o'zicha bir o'zgacha chiqqan, авторский, xudo xohlasa o'zimiz. Ko'rishlaring mumkin. High-tech uslubda bo'lgan darvoza. Taylarimiz швеллер da bo'lgan, bu ham profillar ham hammasi qalinda, full variantda bo'lgan. Asosan bizda ko'proq qo'l mehnat, ручной работа, xudo xohlasa qulayroq variantda ham qilaveramiz. Shu eng arzon variantlarimiz ham bor. Kataloglarni tashlab beraveramiz. Xo'p, bu darvozani endi aytib o'tamiz. Bu darvozamiz ham hammasi qalinda bo'lgan, ruchkalarni ham ko'rishingiz mumkin. Ajoyib chiqqan, xudo xohlasa darvozamizni eniga 330, eniga 330, bo'yiga 3,5. Kimga tushadigan bo'lsa, 330 ga 3,5 darvoza kimni xonadoniga tushsa, 950 ming so'mdan olib ketishaveradi. Заказ ga bo'ladigan bo'lsa, 1 million 300 ming so'mdan shu darvoza заказ ga. Заказ ga. Ha, lekin размер ingizga tushsa, xudo xohlasa aybi yo'q darvozani. Yoqtirasiz, kelib olib ketaverasiz. 950 ming so'mdan vodiy bo'ylab. Boshqa viloyatlarga albatta доставка kelishi asosida доставка siga yordam qilib yuborishadi. Darvozani ko'rishingiz mumkin. Yaqinroq olib kelsangiz, mana yaqinroq ham ko'rsatib turing. Mana краска larimiz ham глянцевый bo'lgan, xudo xohlasa чёткий краска lar ham. Ajoyib chiqqan, xudo xohlasa tovlanib turadi краска miz. Xo'p, keyingi darvozaga keladigan bo'lsak, keyingi darvozamiz high-tech uslubda bo'lgan. Bu ham o'sha trendda bo'layotgan darvozalarimizdan bittasi. Darvozamiz eniga 340 размер da, bo'yiga 360 размер da. Kimni xonadoniga tushsa, xudo xohlasa buni ham aksiya qo'yaveramiz. Заказ ga bo'ladigan bo'lsa, заказ ga 1 million 200 ming so'mdan shu darvozalarimiz. Ikki qavatli variant 1 million 200 ming so'mdan, materialga qarab 1 million 500 ming so'mgacha заказ ga qilib beramiz. Заказ ga bo'ladigan bo'lsa. Xudo xohlasa darvoza aybi yo'q. Aybi shu turishi. Kim xonadoniga tushadigan bo'lsa, 950 ming so'mdan darvoza. Olib ketaverasizlar joyiga kelib. Lokatsiyani tashlab beraman 950 ming so'mdan. Darvoza ikki qavatli variantda, шумка li variantda bo'lgan. Xo'p, keyingi fasonga keladigan bo'lsak, Samarqand fason darvoza. Samarqand fason darvozamiz ko'rishlaring mumkin. Mana shu stolimda olib qo'yay. Xo'p, do'stlar, Samarqand fason darvoza eniga 335, bo'yiga 355 bo'lgan darvoza. 335 ga 355. Xo'p, наличка lari bor 25 sent, tepada ham наличка lari bor, girdi deydi, tepada o'sha qoshlari bor. Darvozani ko'rishingiz mumkin, o'ta go'zal qilib ishlangan, tagida tumbalari, и o'rtada ham tumbalari, umumanki ancha mehnati bor, xudo xohlasa. Bu darvozani ham xudo xohlasa aksiyaga qo'yib beraman. Kimni xonadoniga tushsa, eniga 335, bo'yiga 350, joyiga наличка lari bilan 385 ga 375 bo'ladi. Kvadratga shu bo'laverasiz. Darvozani заказ ga bo'ladigan bo'lsa, shu darvozani 1 kvadrat metr 1 million 200 ming so'mdan 1 million 600 ming so'mgacha qilinyapti shu darvozani. Xalq maza qilsin. Nech puldan qilib beray? Kimga yoqsa, mana ishoninglar, darvoza mana aybi yo'q, xudo xohlasa ideal kelib joyida ko'rib lokatsiya tashlab beraman, kelib olib ketavering. 980 ming so'mdan olib ketaverasizlar darvozani. 1 million so'm ham emas. 980 ming so'mdan. Kimni xonadoniga tushsa, olib borib установка sini qilib beramiz vodiy bo'ylab. Boshqa viloyatlarga albatta kelishuv asosida. Do'stlar, xudo xohlasa darvozalarni kattaliklar, выбор lar ko'p, aloqaga chiqsalar, xudo xohlasa tashlab beraveramiz. Bizni manzillarimizga keladigan bo'lsak, bizni manzillarimiz Namangan viloyati 3 tuman Jidakapa qishlog'ida joylashgan. Ismim Sardorbek, shu ish faoliyati bilan, xo'p, xudo xohlasa bu yil dekabrda 11 yil bo'ladi. Xudo xohlasa aloqaga chiqaverasizlar. Kattaliklar, musofirda yurgan akalar, barcha ijtimoiy tarmoqda faolmiz. Xudo xohlasa musofirda yurgan aka ukalar, boshqalar aloqaga chiqsa, Telegram, WhatsApp hammasi bor. Mana shu darvoza bor ekan, размер to'g'ri kelmas ekan, bizga заказ ga desangiz, lokatsiya tashlab beramiz, yo bo'lmasam kattaliklarni tashlab beramiz, kelib ko'rib joyida ham заказ berishlari mumkin. Yo undan nimasi bo'lsa, o'sha kattaliklarni tashlab beramiz, xudo xohlasa. Заказ bersalar, o'zimiz borib o'lchamlarni olamiz, olib borib установка larni qilib beramiz. Yana bir gap, sex shu joyda o'zida joylashgan mana. Sex shu joyda o'zida, xudo xohlasa ish jarayonlar hamma shu joyda bo'ladi. Do'stlar, videomiz yoqqan bo'lsa, albatta o'z fikrlaringizni kommentariyada qoldirasizlar. Bittadan like tugmachalarini bosib qo'ysalaring, bizga albatta motivatsiya bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Do'stlar, yana anaqa qilib qolib ketibdi, 130 ming so'mdan qo'ygan darvozamiz qolib ketibdi. Shunda o'shani ham обзор ni qilib o'taylik. Shu darvozamiz mana aksiya qo'yib bergan штамповный печать darvoza ko'rishingiz mumkin. Yondorlarimiz 8 ga 6 profildan bo'lgan, taglarimiz 8 lik швеллер dan bo'lgan, tepa qismlarini ko'ryapsiz, skvozniy qo'yganmiz. Darvoza xudo xohlasa хай-тек uslubda чётко chiqqan. Bir qavatli, hamma yo'q, profillari ham 1.3 стенка dan bo'lgan. Bu joylarga o'sha sariq нержавейка dan qilib berganmiz. Shu darvozamiz qiynalgan muhtoj joylarga kvadratini 130 ming so'mdan olib borib установка qilib beramiz. Vodiy bo'ylab, xudo xohlasa. Boshqa viloyatlarga доставка sini qilib beraveramiz. Albatta bizga o'sha video съёмка qilib bu narsani albatta yashirin video съёмка qilib tashlasa Telegram orqali o'zimizga ko'ramiz. Xudo xohlasa ma'qul kelsa olib borib установка larni qilib beramiz. Заказ ga bo'ladigan bo'lsa, shu darvozamiz bir qavatli varianti vodiy bo'ylab 550 ming so'mdan olib borib установка qilib beraveraman. Заказ ga bo'ladigan bo'lsa. O'shanda materiallar, yondorlar 8 ga 6, 1.5 стенка, profillari 1.3, listlari ham 1.3 variantda bo'ladi. Yo'q, menga xizmat qilsin ko'proq deyishadigan bo'lsa, narx-navosiga 50 ming so'm, 100 ming so'm qo'shiladi. Shu profil, to'qima profillarni qalinlashtirib, yondorlarni ham qalinlashtirib, ammo listi o'sha 1.3 bo'ladi. Qolgan detallarni qalinlashtirib yuborilsa, xudo xohlasa xizmat qilaveradi. Aytib o'tdim, buni ham o'sha 2 qavatli шумка li qiladigan bo'lsak, o'sha 850 ming so'mdan. Bir qavatlisi mana 550 ming so'mdan vodiy bo'ylab доставка установка, boshqa viloyatlarga albatta доставка miz kelishuv asosida. Do'stlar, sog' bo'linglar yana bir marta. Tamom.